Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy dam murakkabgacha kanalining a'zolari. Tarjimashunoslik darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi 17-darsimiz davomida o'rganishimiz kerak bo'lgan so'zlar ro'yxati quyidagilar. Demak, har doimgidek so'zlarni o'qib, talaffuz qilib beraman. Arra, sov, supurgi, brom, dangasa, lazy, kichik, small, kalta, short, eski, old, o'tmas, blunt, supurmoq, sweep, bolta, axe, bolg'acha, hammer, tirishqoq, diligent, uzun, long, katta, big, yangi, new, o'tkir, sharp, uzun, inson uchun, tall. Demak, berilgan yangi so'zlarni yodlab olamiz va quyidagi matnlarni ingliz tilidan o'zbek tiliga, o'zbek tilidan ingliz tiliga birgalikda tarjima qilamiz. Birinchi inglizcha matnni o'zbek tiliga tarjima qilib olamiz. The pupil is diligent. O'quvchi tirishqoqdir. The pupil is lazy. O'quvchi dangasadir. Big window. Deraza katta, short door, kalta eshik, long pencil, uzun qalam, big cough, katta buzoq, short ruler, qisqa chizg'ich, blunt axe, o'tmas bolta. Where is the broom? Supurgi qayerda? The pencil is old. Qalam eskidir. The pencil is new. Qalam yangidir. The cough is small. Buzoq kichikdir. The man is tall. Kishi uzundir. The knife is sharp. Pichoq o'tkirdir. The hammer is big. Bolg'a kattadir. The blackboard is big. Doska kattadir. Open the big door. Katta eshikni och. Where's the sharp knife? O'tkir pichoq qayerda? Right on the big blackboard. Katta doskaga yoz. Bring the knife. Pichoqni keltir. Don't play, lazy pupils. Dangasa o'quvchilar, o'ynamanglar. Take your old pen. Eski qalam, eski ruchkangni ol. Bring a new book. Yangi kitobni keltir. The servant opened the big door. Xizmatchi katta eshikni ochdi. The diligent pupil is writing on the big blackboard with chalk. Tirishqoq o'quvchi doskaga bor bilan yozyapti. Servant sweep. Xizmatchi supur. Sharpen the pencil with sharpener. Qalamni chiqargich bilan o'tkirla. I bought a new book. Yangi kitob sotib oldim. Respect your parents. Ota-onangni hurmat qil. Lazy pupils, don't play during the lesson. Dangasa o'quvchilar, dars vaqti o'ynamanglar. They are pupils who are reading their books. Ular kitoblarini o'qiyotgan o'quvchilardir. Berilgan matnni endi o'zbek tilidan ingliz tiliga tarjima qilamiz. Bu faoldir. This is the legend. Kichkina deraza. Short window. Katta eshik. Big door. Katta eshikni och. Open the big door. Eski qalamni ber. Give the old pencil. Qisqa qalam. Short pencil. O'tmas pichoq. Blunt knife. Kichkina qadah. Small glass. Uzun qalamni ol. Take the long pencil. Kichkina kursiga o'tir. Sit down on the small chair. Nega o'qimayapsan, ey dangasa? Lazy. Why are you not reading? Faol o'quvchi darsni o'qi. The diligent pupil read lesson. Katta eshikni och. Open the big door. Katta eshikni ochdik. We opened the big door. Kichkina piyola bilan choy ichdim. I drank tea with the small cup. Uyni supurgi bilan supur.
sweep the house with broom. Kichkina toychoq qayerda? Where's the small fork? Yangi qalamni ber. Give the new pencil. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida yangi so'zlarni yodlash, berilgan matnlarni tarjimasi bilan birga ko'rib chiqish yoki ja bo'lmasa mustaqil tarzda tarjima qilish vazifasi beriladi. Tarjimani audio holatda tekshirib olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.